haq bu sobit bo'lgan narsa haq o'zgarmaydi haq rang barang bo'lmaydi haq sobit botil esa o'zgaradi botil har qanday tusga kiradi bugun boshqacha bo'lgan bo'lsa botil ertaga boshqacha bo'ladi u botilni chiqarayotgan botil hukmi bilan hukm qilayotgan prezident bugun bir narsa deyayotgan bo'lsa ertasiga boshqasi kelishli şey, bilan u boshqacha gapni aytadi chunki ular botil ahli botil esa nima qiladi o'zgaradi alloh subhanaa taolo o'zini rahmati bilan odamlarga mo'minlarga botilni botilligini shu uslubda ko'rsatib qo'yadi ya'ni botil o'zgarib turadi agar haqni bilmoqchi bo'layotgan bo'lsangiz siz, siz nazar solingki haq hech qachon o'zgarmaydi botil o'zgarib turadi doim bugun oq bo'lgan narsasi ertaga qora bo'lib qoladi bugun qora bo'lgan narsasi ertaga nima oq bo'lib qoladi xuddi shu umar roziyallohu anhu aytganlaridek biz johiliyatda xurmolardan butlar yasab olardik safarga chiqqanimizda va qornimiz ochib ketsa butimizni xudoyimizni yeb deydi xuddi shunga o'xshaydi botil ahlini tuzumlar o'ziga foydali bo'lgan paytda ana shu tuzumiga amal qiladi o'ziga foydasi yo'q bo'lib qolgan paytda esa ziyon bo'lib qolgan paytda esa tuzumiga amal qilmaydi xohlaganini amal qiladi xohlaganini amal qilmaydi bugun to'g'ri bo'lib turgan narsasi ertaga noto'g'ri bo'ladi bugun noto'g'ri bo'lib turgan narsasi ertaga nima to'g'ri bo'ladi abduvaliqor aka aytganidek bu dunyodagi togvutlar bittasi ketgandan keyin boshqasi keladi va ana shu kelgani avval ketganini yomonlaydi uni siyosatini yomonlaydi uni ish olib borishligini yomonlaydi uni shaxsiyatini yomonlaydi u yomon odam edi deydi hozir mana ko'rib turibmiz karimov o'ldi yangi kelgani uni karimov siyosatini yomonlayapti uni siyosati noto'g'ri deb turib aytyapti demak botil ekanda botir shunaqa o'zgaradi haqki alloh subhana taolo karimda aytadiki avvalgi kelgan payg'ambarlarni tasdiqlovchi bo'lib keldi deydi muhammad alayhissalomni ibatlagan muralin payg'ambarlarni tasdiqladi ya'ni avvalgilar payg'ambar edi avvalgi payg'ambarlari birortasiga ishonmaydigan bo'lsa odam mo'min bo'lmaydi avvalgi kelgan kitoblarni tasdiqladi haq shunday haq avvalgi haq ahillarini nima qiladi tasdiqlaydi botil esa o'zidan avvalgilarni nima qiladi yomonlaydi hozir bu ham ketadi inshaalloh inshaalloh bu ham ketadi bu ham o'ladi bir kun emas bir kun bu tuzum yiqiladi inshaalloh agar yana botil tuzum kelib qoladigan bo'lsa bu noto'g'ri deydi undan keyingisi kelsa bu ham noto'g'ri deydi lekin haq esa birodarlar hech qachon o'zgarmaydi botil o'zgaradi hudda munofiqlarni sifatidaki alloh subhanahu va taolo karimida aytganagar olloh tarafidan sizlar uchun ya'ni mu'minlarga aytayapti, sizlar uchun fath bo'ladigan bo'lsa aytadilar ki biz sizlar bilan birga emasmidik deydi agar kofirlar uchun nasiba bo'lib qoladigan bo'lsa aytadiki biz sizlarni ustinglarda turganmiz va sizlarni mo'minlardan man qilmaganmidik bayna zalik yo emas yo buemas ikki tarafda ikkilanib turishi xuddi mana avvalgi siyosatda tolibon terrorist tolibon dushman bular qonxo'rlar deb turib nima edi tolibonni yomon otliqqa chiqarishgan endi esa yo tolibon terrorist emas ekan biz bular bilan til topishsak bo'lar ekan nimaga Agar sizlarga Alloh talobidan bir fath keladi keladigan bo'lsa biz sizlar bilan birga edik deydi mana shu botil sifati birodalar. botil bitta holatda turmaydi botil o'zgarib turadi haq esa sobit haq bilan mujodala qiladigan bo'lsa tortishadigan bo'lsa ham o'zini haqligida turadi sobit qadam bo'ladi agar haqqa bosim o'tkazadigan bo'lsa ham sobit turadi haqqa qarshi urushadigan bo'lsa ham sobit turadi o'zgarmaydi haqni o'zgarmasligi birodarlar sobitligi ko'pchilik insonlarga ta'sir o'tkazgan ayrimlar haqni bilib sobitligini o'zgarmasligini bilib islomga kirib ketganlar bo'lgan mana kofirlar qancha urishyapti islomga qarshi to'g'rimi qancha harakat qilishmasin lekin islom kengayyaptimi kengayyapti haqni qancha qisishmasin haq yoyilyaptimi haq yoyilyapti o'zi asli mantiqiy olib qaraydigan bo'lsa qancha qissa qancha unga qarshi urushilinsa kuchi zaiflashib yo'qolib ketishlik kerak yoki hech bo'lmaganda yoyilimaslik kerak lekin tadqiqotlar ham shu narsani ko'rsatadiki dunyoda eng keng tarqalayotgan din qaysi din islom dini kofirlar tamam. aytadida urushamiz jang qilamiz lekin shunga qaramasdan kengayyapti ayrimlari mana shu narsadan ta'sirlanib islomga kirganlari bo'lgan chunki bu bir oddiy narsa emas bu tabiiy bir narsa emas olloh tarafidan bo'lgan nima bir narsa ekanligini his qilib turib islomga kirganlar bo'lgan haqni olloh subhana va taolo o'zi shunday qilib yaratdi ya'ni haq sobit haq bitta va haqni ushlaganlar ham sobit bo'ladi alloh taoloni fazli bilan alloh taolo o'zi sobit qadam qilib qo'yadi mana ahob udud chox voqeasidagi qissani esliga oladigan bo'lsak haligi g'ulom birgina g'ulom bir yosh yigit tufayli bir qavm islomga kirib ketdi fidoyilik qildi isloma kirib ketdi bitta bir to'la bir qam islomga kirdi sobit qadam bo'lib turib berdi o'ldirilgungacha meni o'ldira olmaysan dedi faqat alloh mana shu g'ulomni robbisi nomi bilan otaman deb turib otsanggina o'ldira olasan dei sobit qadam bo'lib turib berd shahid bo'ldi lekin mana shu bolani mana shu g'ulomni sobit qadam bo'lib turib berishligi bilan haqda qolganlari nima bo'ldi islomga kirdi chox kavlab turib katta bir chuqur kavlab turib uni ichiga olov yoqib musulmonlarni hammasini shu choqqa tashladi musulmonlar sobit qadam bo'lib hammasi kirib ketdi bir ayolni olib kelindida emizaylik go'dagi bor edi qo'lida u shu go'dagidan qo'rqib farzandidan qo'rqib ichha orqaga salgandek bo'ldi orqaga tashagandek bo'ldi shunda alloh subhana va taolo yana sobit qadam qilib qo'ydiki haq ahlini haligi qo'lidagi bolani gapirtirib qo'ydi imom buxoriy keltiradiki ana shu bola nima dedi, dedi onasiga ya umma isbiri fa innaki ey onajon sabr qiling siz haqdasiz dedi siz haqdasiz dedi alloh subhanahu va taolo haqni o'zgarmas qilib sobit qilib qo'ydi va haq ahlini ham alloh va taolo sobit qilib qo'ydi sobit qadam qilib qo'ydi o'zini fazli bilan marhamati bilan mana fir'avnni qizlarini sochini tarab turadigan ayol fir'avn deb kelgan qissalarda bu ayol muso alayhissalomni qo'lida islomga keladi lekin islomini yashirib yuradi fir'avnni qizlarini sochlarini taraydigan ayol bo'ladi Bir gün kolladan taraf çıkıp getirdi de da öyle Bismillah dedi. Bismillah dedi. Allah da olan namı bilen deydi. Şimdi de Firavun'un kızı Bismillah abi dedi. Yani sen Allah'ın namı bilen deyip eti yani Allah deyken de atan mı dedi. Abi, abi dedi. Atan mı deydi? Şimdi de halege ayol ki Rabbi ve Rabbu abik Allah dedi. Beni Rabbim. Atiyene hem Rabbisi seni Rabbin hem Allah'tır dedi. Şimdi Firavun halege ayol abi gelip beş de gödeki buladı halege ayol. katta bir <laughs> qozonga yog' <laughs> quyib yog'ni <laughs> qaynatadi va ko'zini oldida bolalarni bitta bitta tashladdia yoqqa jizzi bo'lib kuyadi bolalar ko'zini oldida lekin sobit qadam bo'lib turadi shu qo'lidagi bolasini ham tashlayman deganda u ayol ham ozgina farzandidan farzandiga bo'lgan mehri tufayli ozgina orqaga tashlab orqaga csalinganda shunda haligi bolani olloh subhana taolo gapirtiribdi u bola ham xuddi shuni aytadi ey onajon sabr qiling siz haqdasiz deydi alloh subhanahu va taolo hozirda aytib o'tganimizdek birodarlar haqni sobit qilib qo'ydi o'zgarmaydi haq bir xil hatto taajjublanasiz masalan mag'ribdagi haq ahlini yozgan kitoblari bilan mashriqdagi e, haq ahlini yozgan kitoblar bir xil ular bir, bir, bilen, bir, bir, bir biri bilan ko'rishmagan ham hatto bir bitt xil ikkalasini kitoblari bir biriga o'xshash ham biri hindistonda bo'lsa bitta bittasi bittasini andalusda masalan biri buxoroda samarqandda bo'ladigan bo'lsa biri arab jazirasida yozilayotgan narsalar bir xil ular bir birini ko'rmagan nimaga chunki haq bitta botil esa bir biriga qarshi bo'ladi va alloh va taolo hozir aytib o'tganimizdek haq ahlini haqni o'shlaganligi tufayli alloh taolo ularni sobit qidan qilib qo'yadi mana umar muxtor alloh rahmat qilsin rahimaulloh shahid bu kishi nima qildi osib o'ldirilindi lekin mashhur gaplari borki o'ldirilishlikdan oldin nima degandi biz taslim bo'lmaymiz <imman> va namut yo g'alaba qozonamiz yoki o'lamiz degan qanday de bir sobit qadamlik mana bu birodarlar mana bu sobit qadamlikni sababi haqni ushlaganliklari uchun said qutub r bu kishi ham osilingan haq ahllaridan bo'lgan haqqa chaqirgan haqqa da'vat qilgan said qutub r misr to'uti osishlikka hukm chiqari shunda singlisi keladiki bu kishi mashhur adiblardan bo'lgan misrda shaxsiyati buyuk shaxsiyatlardan bo'lgan singlisi keladida aytadi akajon deydi mana bu ashu tog'utdan ya'ni prezidentdan kechirim so'rashlik xati deydi mana shunga bitta qo'l qo'yib qo'ying deydi kechirib yuboradi deydi shunda said qutubayadiki namozda alloh taoloni yakkalab ko'tariluvchi mana bu tashahhud bilan ko'tariluvchi bu barmoq deydi tog'utdan kechirim so'rab biror bitta harf yozmaydideydi va osilib ketadi sobit qadam bo'lib turadi bu osilishdan işte oldin keladiki ashu saroy mullalaridan biri kelib turib ey said qutub la illaha illalloh muhammadu rasulloh degin deydi shunda aytadiki nodon deydi men shu narsani aytganligim uchun va shunga amal qilganligim uchun osilyapman deydi shahid bo'lib ketadi kechagi jangdagi birodarlarimiz sobit qadam bo'lgan holatlarda shahid bo'lishdi a muslim birodarimiz oxirgi aytgan gapi birodarlarga aytgan gapi birodarlar mendan rozi bo'linglar deb birodarlardan rozilikini olib biz endi inshaalloh shahid bo'lamiz chunki jarohatimiz og'ir bizdan rozi bo'linglar qarang bu joni chiqayotgan odam goyoki ya'ni shahid bo'lyapti inson qanaqa holatga tushishligi mumkin rozichilik olib bizdan rozi bo'linglar biz olloh tomon ketyapmiz degandek bu gaplarni aytishlik uchun qanaqa qalb kerak birodarlar jazabaga tushmasdan mana shu gaplarni ayta oishi uchun sobit qadam qalb kerak birodarlar sobit qadamlik bilan birodarlardan rozichilik olib shahid bo'lib ketdi birodar alloh subhanahuva taolo kechagi janna shahid bo'lgan birodarlarimizni o'zlarida qabul qilgan bo'lsin demak birodarlar haq bu sobitdir va haq ahli ham sobit sobit qadam qilib qo'yadi alloh subhanva taolo o'zini fazli va marhamati bilan haqni to'rtinchi sifati birodarlar haq bu uzil kesil hal qiladigan narsa ya'ni ochiq kesadigan narsa botilni botil deydi haqni haq deydi ahli botilni ahli botil bular deydi kofirlarni kofir deydi mo'minlarni mo'min deydi musulmonlarni musulmon deydi mana bu dushman deydi mana bu do'st deb turib haq ochiq ajratadi mana alloh taolo karimada aytadiki quya aytingay muhammad alayhissalom ey kofirlar mana bu sura makkada nozil bo'lgan nabiy sallallohu alayhi vasallam makkadagi mushriklarga shu xitob qilyapti ey kofirlar deb turib ayting aytingay muhammad alayhissalom ey kofirlar un men sizlar ibodat qilayotgan narsaga ibodat qilmayman ma'bud. va sizlar ham men ibodat qilayotgan narsaga ibodat qilmaysizlar keyingi oyatda yana xuddi shu kalimalar gaplash qaytariladi sizlar men ibodat qilguvchi bo'lgan zotga ibodat qilguvchi ma'bud. ana abidu Va men sizlar ibodat qilgan narsaga ibodat qilguvchi emasman deb turib takrorlanadi ulamolar mana bu ibodat qilmayman va ibodat qilguvchi emasman degan kalimalarni o'rtasida farq bor deydi birinchisi men ibodat qilmayman ya'ni har hargiz ibodat qilmayman sizlar ibodat qilayotgan narsalarga men faqat Allohga ibodat qilaman degan. va keyingi kalima esa men Allohdan o'ziga ibodat qilinayotgan narsaga rozi emasman degan ma'noni o'z ichiga oladi deydi ibodat ham qilmayman va sizlarni ibodat qilayotganinglarga men nima rozi emasman. rozi masligi qanday bo'ladi Wa al-adawa. sizlar bilan bizlarning o'rtamizda dushmanlik oshkor bo'ldi ibrohim alayhissalomni millati shu qavmiga shunday degani to Allohga iymon keltirguninglarcha demak birodarlar haq bu ochiq nima qiladi kesadi bu kofir deydi bu musulmon deydi mana bu haq ahli deydi mana bu botil ahli deydi bu oq deydi bu qora deydi kofirlar nimachi botil ahlichi botil nima qiladi o'raydi gapni gapni aylantiradi kechagina bittasini eshitib qoldim zimmiylar bular boshqa bir din vakillaridir deyapti ayt zimmiylar bular kofirlar deb turib ayt boshqa din vakillaridir nima degani bu ya'ni ularni dinini e'tirof qilishlik bor yoki aytadiki kofirlar deyolmaydi g'ayridinlar deydi shuning uchun shu targ'ibot ketganligi uchun ayrim yoshlarimiz rossiyaga borib ishlaydigan yoshlarimiz o'rislarni kofir demagin deydi shunaqalarni eshitganmisizlar bularni kofir deb bo'lmaydi deydi nima deydi kofir demasa kofirda de bular u boshqa din vakillaridir g'ayridinlardir degan narsa islomda ishlatilmagan yani bunaqa terminlar kofirmi kofir musulmonmi musulmon demak haq birodarlarni nima qiladi ajratadi botil esa aylantiradi gapni tushunmaysiz nima deyayotganini tushunmaysiz kechagina bittasiga savol berilyapti shu ayt shu konstitutsiya bu islomiy hukmmi yoki kurni hukmimi deb turib ayt desa yo musulmonlar shu konstitutsiyaga bo'yinsunib yashasa bo'ladi deyapti yo'q sen ayit, bu islomiy hukmmi yoki kur hukmmi tan olib ayt desa yana gapni aylantiryapti haq nima qiladi desa haq bu olloh taoloni hukmidan boshqa hukm kufriy hukm alloh taoloni hukmi bo'ladigan bo'lsa mana bu islomiy hukm qaysiki davlat alloh taoloni hukmi bilan yashayotgan bo'lsa bu islomiy davlat qaysiki davlat alloh taoloni hukmi bilan emas konstitutsiya bilan demokratiya bilan yashayotgan bo'lsa to'qimma qonunlar bilan yashayotgan bo'lsa bu kufriy hukumat kufr davlati deyiladi mana bu ochiq bo'lgan masala haq shunday ochiq yorqin shunday ajratib qo'yapdi chunki alloh taolo karimani aytadiki olloh mo'minlarni sizlar turgan holatda tashlab qo'ymaydi ya'ni ey mushriklar alloh subhana va taolo mo'minlarni sizlar qanday bo'lsanglar shunday bir holatda tashlab qo'ymaydi hatto pokdan nopokni ajratmaguncha ya'ni alloh subhanau va taolo mo'minlarni haqni ham bilolmaydigan botilni ham bilolmaydigan ikkilangan bir holatda tashlab qo'ymaydi olloh taolo mo'minlarga olloh taolo nima haq nima botil nima pok nima nopok nima narsa iflos bo'lgan narsa nima narsa pokiza bo'lgan narsani alloh subhanava taolo bayon qilib qo'yadi haqni sifatlaridan biri shu birodarlar haq kesadi ochiq ajratadi botil esa aylantiradi haqni beshinchi sifati birodarlar haq quvvat bilan sifatlanadi haqni o'zida haqni ushlaganliklari uchun haq ahli ularda quvvat bo'ladi chunki haqni o'zida quvvat bor birgina siloh quvvati emas qulayroq quvvati emas birodarlar حقتبر معنوي بالقوة بار معنبو قوة خسقلة دعاءم حقن الإسلام عشبوه آدم عادم حقتبر قوة خسقلة الله سبحانه وتعالى تكلم تدكى بل نقضه بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زَاهِقُ بل كيبس حق بلن باطل قرور مزدج يعني حق بلن باطل الله سبحانه وتعالى ينتيده فيدمغه نتيجة ذا أنه مجغل ده. وزن فيدمغه ذي ينكلم wasala ila degan ya'ni dimaq degani miya degan shunaqa darajada urdiki miyasini yanchib qo'ydi degan Alloh subhanahu va taolo haq bilan botin shunaqa yanchib qo'yan nimaga desa chunki haqni o'zida kuchi bor quvvati bor fayda ezib qo'yadi botilni shayx solohiddin rahimaulloh aytganlaridek haq ahlini aytayotgan so'zlari haq ahli botilga shunday bir raddiyalar berishlik kerakki deydi oyat karimada kelayotgandek bil haq bilan botilga otamiz naq degani biz qozifa deymizu bilasizlarmi qozifa degani nima sinerat degan qodif kalimasida olingan sinerat degan ya'ni botilga haq sineratda tushib turishi kerak sinerat qanaqa tushadi ko'rganmisizlar qanaqa tushadi yanchib ke'adi tushsa haq shunandaqa otilib turishlik kerak botilga natijada esa uni yanchib zahiq qarabsizki u zavol topguvchidir demak haqni shunaqa quvvati bor birodarlar botilni yanchidigan va haq ahli ham agar haqni ushlaydigan bo'lsa alloh subhanahu va taolo haqni quvvati bilan haq ahliga quvvat beradi alloh taolo karimada aytadikiqancha qancha oz guruhlar bor ollohni izni bilan ko'p guruhlarni nima qilgan mag'lub qilgan nimaga nimaga oz guruh ya'ni ko'p guruhni qanday mag'lub qila oldi chunki bular haqi edi haqni esa quvvati bor edi islom tarixida biror bitta jangda musulmonlarni adadi kofirlarni adadidan ko'p bo'lmagan hatto adadi chalik bo'lmagan hamma jangda musulmonlarni adadi kam bo'lgan faqat hunayn qazoida musulmonlarni adadi ko'p bo'lgan shunda musulmonlar g'ururiga ketib qolishgan mag'rurlanib qolishganki biz endi g'olib bo'lamiz deb turib adatlariga suyanib i̇şte qolganda hu jangda mag'lub bo'lgan abbakr roziyallohu anhu aytganlardek, nuqatiluhum ad-din. biz ularga qarshi mana bu din bilan kurashamiz ya'ni mana bu haq bilan din bizning kuchimiz birodarlar haqni ushlashligimiz mana shu bizning kuchimiz mana shu haqiqiy bir quvvat birgina siloh quvvati emas birodarlar o'zi haqni o'zini bir quvvati bor bu narsa hatto kofirlarga ham ma'lum bo'lgan narsa Mu'minlar kofirlardan quvvatlik buni hamma biladi janglarda quvvatlik mu'minlar. sobit qadam alloh taoloni fazli bilan alloh taoloni izni bilan demak modomiki birodarlar biz agar quvvatni hosil qilmoqchi bo'lsak bu joyda bizga bitta ibrat ham borki birodarlar quvvatlanmoqchi bo'ladigan bo'lsak haqqa yopisha olishligimiz kerak chunki bizni quvvatimiz haqdan olinadi haqqa amal qilishligimiz kerak oltinchi sifati birodarlar haq doimo yaxshilik bilan sifatlanib kelgan haq yaxshilikni lozim tutadi qayerda yaxshilik bo'lsa o'sha joyda haq bor qayerda haq bo'ladigan bo'lsa ana shu joyda yaxshilik bor الله سبحانه وتعالى كريم على ذلك: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، علبت الله, والمنكر. الله أدولت كاه يحشيلك كاه وقارن ناش أوروشيلك يحشيلك يحشيلك كبير وينهى عن الفحشاء والمنكر وفحش ومنكر إشلاء الله قايتالا. معنا شو حق؟ قال لك قايز يجوز الفحش ترقيك يا موسى، قايز يجوز منكر ترقيك يا موسى، قايز يجوز الظلم ترقيك يا موسى، أدولت موسى بلينكي وجوز حق va ularni manbasi haq emas botil alloh taolo karimada aytadiki hakamtum bayna bil adl agar odamlar orasida hukm qilsanglar adolat bilan hukm qilinglar deydi adolat bilan hukm qilinglar degani nima degani adolat bilan hukm qilinglar degani shariat bilan hukm qilinglar degani chunki shariatdan boshqa barcha hukmlar adolatsiz bo'ladi barcha hukmlar adolatsiz bo'ladi inson adolat bilan hukm qilmoqchi bo'layotgan bo'lsa faqatgina shariat bilan hukm qiladi qaysi joyda shariat hokim bo'lmagan bo'lsa ana shu joyda adolatsizlik bo'ladi ana shu joyda zulm bo'ladi ana shu joyda munkar bo'ladi ana shu joyda fahsh bo'ladi haqdagi birodarlar hamma narsa yaxshilik hamma narsa yaxshilik haqda ya'ni haqdan biz uyaladigan bir o'rnimiz yo'q ba'zilar o'zi haqda lekin ba'zi nima qiladi uyalib qoladi jihoddan uyaladi masalan hijratdan uyaladi bu haq birodarlar bu yaxshilik bu odamlar yomonlik deyayotgan bo'lsa ham bu yaxshilik bu bundan uyaladigan joyi yo'q bu yaxshilik haqda hamma narsa yaxshilik va hamma yomonlik esa botilni ichida hamma buzg'unchilik hamma zulm botilda haqni yettinchi sifati birodarlar haq hech qachon bir biriga ters kelmaydi bir biriga qarama qarshi kelmaydi haqni oxirgi birodarlar kanishnisi nima desa alloh taoloni roziligi alloh taoloni roziligiga olib boradi haq hech qachon bir biriga teskari bo'lmaydi jihod bilan namoz hijrat bilan ro'za mana bu ibodatlar hech qaysi bir biriga teskari bo'lmaydi hammasi nima alloh taoloni roziligiga olib boradi haqdagi birorta bir amal haq chaqirgan biror bir chaqiruv buyruq bir biriga teskari bo'lmaydi hammasi bitta narsaga olib boradi alloh taoloni roziligicg olib boradi va lekin botilni qarabsizki nima bir biriga doim nima teskari to bir biriga teskari ularni hukmlari bir biriga teskari chiqarayotgan qarorlari bir biriga teskari alloh subhanva taolo karimada aytadiki "Law kana min indi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera." agar u qur'on Allohdan o'zgasini tarafidan bo'lganda edi unda ko'p ixtiloflarni ko'rgan bo'lishardideydi haq u Alloh tarafidan shuning uchun unda ixtilof yo'q unda qarama qarshilik yo'q haq bir xil shuning uchun shomda jihod qilayotganlarni fikri bilan afg'onistonda jihod qilayotganlarning fikri bir xil afg'onistonda jihod qilayotganlar bilan u afrikada jihod qilayotganlarning fikri bir xil qarashlari bir xil maqsadi bir xil orzusi bir xil nimaga chunki ular hech qachon qarama qarshi bo'lmaydi nimaga chunki ular haqda haq qarama qarshi kelmaydi bir biriga haqni sakkizinchi sifati birodarlar haq ochiq yorqin ya'ni haqni bilishlik birodarlar ko'pincha insonlarga mushkulotni paydo qilmaydi birahli ilm aytgandek haqni oshkor bo'lishligi bu ko'pincha mushkul emas deydi chunki haqni oshkor bo'lish hozir sifatlarni aytdiku birodarlar shu sifatlarni olib turib ramkaga solib ko'radigan bo'lsanglar aniq ajratib olasizlar sizlarga bu bundaychas aytganda bir o'lchov qilib berilayotgan narsa bu sifatlar haq juda ham tez oshkor bo'ladi ochiq ravshan lekin mushkulot nimada desa mana shu haqni yelkasiga oladigan odamlarda va mana shu haqni himoya qiladigan odamlarda tushundinglarmi birodarlar ko'pchilik biladi haqni va lekin haqqa ergashmaydi haqni ochiqligini ko'rib turadi bilib turadi haqni qabul qilmaydi haqni yelkasiga olmaydi haqni himoya qilmaydi haq taraf bo'lmaydi mana shu proблема bu problema u haqni unga ko'rinmay qolganligida emas balki unga ko'rindi chunki haq ochiq ravshan haqni oson topadi inson lekin amal qilmaydi haqqa haq taraf bo'lmaydi arablarda bir maqol borki alha haq ochiq va botilni fosh qiladigandireydi qosh qilib tashlaydi botii shunday ochiq val botilu lajlaj botil esa chalkashadi botil chalkashib ketasiz bilmaysiz buni boshinimi oxirinii bilmaysiz lekin haq esa ochiq uni topi olishlik yo'li oson alloh taolo karimada aytadikiollohga tavakkal qiling albatta siz ochiq haq ustidasiz deydi ochiq haq ustida ya'ni yashirinib qolinmagan uni topib olish oson ochiq haq ustidadirsiz deyapti alloh payg'ambar alayhissalom aytadiki men sizlarni shunday bir yo'lda tarkib ketyapmanki shunday bir oppoq bir yo'lki uni kechasi kunduzi kabidir deydi La anha illa halik. mana bu yo'ldan faqatgina halok bo'lgan odamgina adashadi bu nabiy llom tashab ketgan yo'l birodarlar oppoq yo'l uni oson odam topib qoladi va hatto Nabi nabiyslom sifatlayaptilarki uni kechasi bilan kunduzi bir xil yorqin ochiq yo'l la anha illa halik. mana bu yo'lni ko'rmagan ko'z esa qanaqa ko'z faqatgina halok bo'lgan ko'z halok bo'lganlargana mana bu yo'lni tutmaydi 9 to'qqizinchi sifati birodarlar haqni haq oson tushuniladi haqni yetib borishligi insonlarga qiyin emas juda ham oson tushuniladi masalan haq nimaga da'vat qiladi? min Allohga ibodat qilinglar sizlar uchun Allohdan o'zga iloh yo'qdir juda ham oson odamlardan talab qilingan narsa nima ollohgagina ibodat qilishlik haq shu narsaga da'vat qiladi osmonu yerni kim yaratdi olloh yaratdi alloh taolo shuni oson tushuntiradi insonlarga insonlargakarimada ey insonlar sizlarni yaratgan robbinglardan taqvo qilinglar ey insonlar sizlarni yaratgan robbinglarga ibodat qilinglar juda ham oson yer yuzini kim yaratdi olloh yaratdi demak bandalardan talab qilingan narsa allohga ibodat qilishlik yer yuzi ollohniki bo'lganligi uchun olloh taoloni shariati bilan qonuni bilan yashashlik oson mana shu talab haqni talabi shu islom nima islom oddiy tushuncha islom olloh taoloni buyruqlariga alloh taoloni qaytaruvlariga bo'yinsunib yashashlik ba'zilar boya tepada aytib o'tganimizdek botil ahli aylantiradilajla dediu chalkashtiradi islom bu tinchlik talep, dinidir deydi islomda jang degan narsa yo'q deydi islom qanaqa din islom alloh taoloni buyruqlariga va qaytaruvlariga bo'ysunishlik dini istislam islom hozir savolda masalan islom tinchlik dinimi shunaqa tarif bilan ta'riflasak bo'ladimi ba'zi musulmonlar shunaqa deb chiqdi islom tinchlik dini tinchlik dini deb vu go'yoki kofirlarga bu urushayotganlar sizlarga qarshi urushayotganlar islomdan emas bular bular musulmon emas bu islom tinchlik dini deb turib chiqishdi kofirlarga va kofirlar bularni o'zini ikkilantirib qo'ydi dinida

o'zi islom tinchlik dinidir degan gapni ham musulmonlar chiqarmagan buni kofirlar chiqargan musulmonlar bilib bilmasdan bu gapni ishlatadi islom tinchlik dinidir deb keyin musulmonlar ham ha islom tinchlik dini islom tinchlik dini deydi keyin e sen islom tinchlik dini deyapsan mana bu oyatlarga qarachi madinada nozil bo'lgan oyatlarni yarmi urush haqidayu deydi yarim urush haqida madinada nozil bo'lgan oyatlar madaniy oyatlar butun katta katta suralar nozil bo'lib ketgan jihod haqida shularga nima deb javob berasan desa haligi odam dinidan shak qilib qoladi keyin bizni dinimizda boya aytib o'tganimdek birodarlar uyaladigan narsa yo'q islom agar ta'riflanadigan bo'lsa birodarlar hozirgi birinchi ta'rif bu shariy ta'rif islom alloh taoloni buyruqlariga qaytaruvlariga tamomiy taslim bo'lishlik urushiadigan paytmi urushasiz olloh buyruq qilgan bo'lsa tinchlik bo'lgan paytmi tinchlikni e'lon qilasiz keyingi ta'rifbili aytadigan bo'lsak islom haq va adolatli dindir islom tajovuzkor din emas islom zulm qilmaydi islom jihod qilayotgan bo'lsa ham adolat qilayotgan bo'ladi buni tushunishlik oson birodarlar haqni tushunishlik oson kofir yurtimga bostirib kelyapti urushaman bu jihodni farzi ayim bo'lishlik holatlaridan biri urushaman deydi musulmon odam urushasiz islom shu narsaga buyuradi kofir seni yurtingni kelib bosib olib turib alloh taoloni ed kalomi hukm bo'lmaydi deb turib o'zini hukmini qiladigan bo'lsa islom aytadiki urushasan deydi chunki sen musulmonsan deydi urushasan deydi alloh taoloni kalomi hokim bo'lguncha urushasan deydi saf tortib kelib qoladigan bo'lsang kofirlarga qarshi undan qochmaysan urushasan deydi mana shu uchta holatda jihod farzaym bo'ladi va musulmonlarni to'rtinchi holatini ham ulamolar kirgizgan musulmonlarda asir tushib qoladigan bo'lsa asirlarni ozod qilishlik uchun jihod farza bo'ladi oson tushunishlik endi musulmonlar yurtlarini qaytarib olgandan keyin esa kofirlarni yurtlariga dinni yoyishlik uchun jihod qilishlik buni farzi kifoya jihod deydi mana bu narsani inkor qilolmaydi mana shu tinchlik dinidir deyotganlar inkor qilolmaydi bo'lmasam abu Bakr roziyallohu anhu tajovuzkor bo'lgan ekanmi nimaga arab jazirasida o'tirmadi nimaga chiqdi yo'q boshqa joylar urushib chiqib demak Abu Bakr roziyallohu anhu yoymabdi-da. umar roziyallohu anhu yoymabdi-da. shomga jihod qilib kelgan 10 mingta nabiy vasallam ko'rgan ko'zlar 10 mingta sahobalar bular demak shomga tajovuz qilgan ekanmi-da bular shunaqa tushunladimi agar sizlar tinchlik dini deyayotgan bo'lsanglar degan savol qo'yiladi-da ana shu odamlarga islom haqq va adolatli dindir mana shunday ta'riflashligimiz kerak biz uyalmasligimiz kerak masalan sizni qo'lingizda pulingiz bo'lsa birov kelib turib şey, sen o'g'risan desa qo'lingizdagi puligizni de tashlaboturib yo'q men o'g'ri emasman demaysizu to'g'rimi nima deb o'zigizn xohlaysiz qolingizdagi pulingizni tashlab turib menda pul yo'q men o'g'ri emasman chunki menda pul yo'q deysizmi yoki ey bu meni pulim meni ishlab topgan pulim deb turib o'zingizni difo qilasizmi xuddi shunga o'xshab jihod hijrat senlar jihod qilar ekansan So, urushar ekansan desa nima tashlab yuborasizmi jihodni farzni inkor qilib yuborasizmi yo'q deb olasizmi yo'q siz aytasizki bor deysiz haq deysiz bu tan olasiz va faxrlanasiz chunki jihod bor dinda inkor qilaolmaydi sallallohu alayhi vasallam aytadiki uni jihodni adolat adoatqilchi adolati ham to'sib qo'ya olmaydi ya'ni butun dunyoga adolat yoyilib ketsa jihod to'xtab qolmaydi baribir jihod davom etadi bo'ldi tinchlik bo'ldi yaxshi ketyapti hamma zo'r ketyapti desa ham bo'lmaydi tushundingizmi ya'ni jihod tohtad, to'xtat to'xtatiladi desa to'xtamaydi jihod bir zulm zulm qiluch kelib turib zulm bilan to'xtatmoqchi bo'lsa ham to'xtamaydi jihod qiyomatgacha davom etadi mana bu jihod bayrog'i ko'tarilingan payg'ambar alayhissalom aytadiki qilich bilan yuborildim deydi qilich bilan yuborildim deydi payg'ambar alayhissalom qilich bilan yuborilandi yubadallohu to yolg'iz ollohga ibodat qilishligi uchun jihod bayrog'i ko'tarilingan payg'ambar alayhissalom ko'targan shuing uchun payg'ambar alayhissalomni ismlaridan biri nabiyul malhama jang payg'ambari jang payg'ambari degan nomni olgan zot bu payg'ambar alayhissalom nimaga desa chunki payg'ambar alayhissalomchalik dushmanlariga qarshi ko'p urushgan payg'ambar bo'lmagan va payg'ambar alayhissalomga ergashgandaqa kofirlarga qarshi ko'p urushgan biror bitta ummat bo'lmagan va qiyomatgacha payg'ambar alayhissalomni ummatidan bo'ladigan janglarchalik birorta bitta ummat urushmagan eng ko'p jangni payg'ambar alayhissalom ummati qiladi suning uchun payg'ambar nabiyul alayhissalomnmahama deb turib aytganlar va o'zini ta'riflab aytganlarki ana qattal men mo'minlarga kuluvchi qattal kofirlarni qatil qi'yguvchiman deb turib aytganlar o'zini sifatlaganlar nima shu narsani inkor qilib yuborasizmi rasululloh tan olb turibdi men qatl qo'yvuvchiman deb tan olib turibdi mana bu narsani inkor olmaydi odam nimaga ham a shu oyatda aytib summun o'tganimizdekkar bo'lsalar ko'r bo'lsalar soqov bo'lsalar aqlini ishlatmaydigan odamlar mana shular haqni bilib turib ko'rmaydigan odamlar ekanda nima qiladi inkor qiladi demak birodarlar bu haqni tushunishlik juda ham oson haqni sifatlaridan biri shu botirni esa eshitadigan bo'lsangiz aylantiradi falsafalashadi u deydi bu deydi bu odam manaqa deydi bu bunaqa deydi o'zicha bu bu zaif qovullardan o'ziga hujjat izlamoqchi bo'ladi gapni aylantiradi haqni birodarlar o'ninchi sifati haq dalilni ustiga qoin bo'ladi botil esa xulofotlar odamlar to'qib olgan narsalarni ustiga qoin bo'ladi haqni bilmoqchi bo'lgan odam dalillariga qarasin haq keltirayotgan dalillarga qarasin va dalillarni qayerdan keltirayotganligiga qarasin ana yani shunda haqni bilib oladi haqni sifati shu dalilni ustiga qoin bo'ladi alloh taolo karimada aytadiki ularni ko'pchiligi gumonga şey ergashadi ilmga emas hujjatga emas gumon esa haqni o'rnida hech narsa bo'la olmaslii haqni o'rnida bu gumonlar bu odamlar to'qib olgan narsalar bular hech narsa bo'la olmaydi ular hujjat emas alloh taolo kalimada aytadiki qul hatu burhanakum in kuntum sodiqin agar sodiq bo'lsanglar hujjatinglarni dalillarni keltiringlarchi deydi chunki nima haq o'zini hujjatini qoim qilib qo'yadi nima uchun chunki odamlar haqligini bilishligi uchun haq kelgan paytda dalil hujjatlar bilan keladi alloh taolo karimada aytadiki biz ularga o'zimizni oyatlarimizni ufqlarida o'zlarida nafslarida ko'rsatib qo'yamiz o'zlarida ko'rsatib qo'yamizki hatto yata haq hatto ular ana bu narsani haq ekanligini ular ochiq ravshan bilishliklari uchun ko'rsatib qo'yamiz o'zlarida ham ko'rsatib qo'yamiz butun joyga hujjatlarimizni qoyib qo'yamiz dalillarimiz burhonlar hujjatlar bilan keladi haq botil esa uni hujjati bo'lmaydi ular faqatgina nimaga ergashadi havoyi nafsiga ergashadi shuning uchun olloh taolo vala tattabi tattab ularni havoyi nafslariga ergashmang deydi yahud nosorolarni keltirayotgan gaplari havoyi nafs ya'ni ularni hujjatlari demayapti alloh taolo ularni gaplari demayapti ularni havoyi nafslariga ergashmang deyapti botilni ko'rsangiz faqatgina havoy nafsdan kelgan bo'layotgan bo'ladi lekin haq esa doim hujjat bilan dalil bilan keladi alloh va taolo barchalarimizni haqni sobit qadam qilgan bo'lsin haqni ko'rsatib haqni haqligini botilni botilligi alloh subhanava taolo bizlarga bildirgan bo'lsin inshaalloh keyingi darsimizda haqqa bo'lgan yana boshqa masalalarga to'xtalib o'tamiz jazakumullohu